Nagatkina ishchilar posyologida yashab keluvchi hurmatli millatdoshimiz qutlaular qabul etishni davom etdi. Bu yo'li Rakiba Shabanovnani qanikashlari Yangi Zimnitsa avlidan Tavhida, Yangi Terishqidan Tanzila, Novospaskadan Rafiqa, qaynog'alari Tavhid, Ulyansk shaharidan Rafiq, kelindashi Rumiya, turmush ittashi Rais Tagirovich, ullari Rail, Asxat barchasida oilalari bilan qutlab, jilli tilaklarini yetkazdilar. Qadrli, yaratgan kelinimiz. Biz seni g'umrda da kelin deb ko'rganimiz yo'q. Kirishincha, sen o'z singlimiz zamon bizga big yaqin kishi. Shulay bo'lmisha. Alar enimiz Reis bilan bir sinfda o'qib chiqqan bir o'ram balalari. Shunga da marhuma qaynonang da seni ayirusha yaratib, o'lim baxtli etganini big jilla munosabatda bo'ldi. Bizni barimizni da hurmatlab, big motor yashab kelasin. Bizni ulug'laganing'iz uchun Xudoy da sizni ulug'lasin. Yiroqlarda yashasalar da ular mumkinlik chiqqan sayin tug'an avullarına qaytib bizga yordam etib ketalar. Bugungi kunda sizning oilangizga qarab biz siqlanamiz. Bolalarınız aqlli, tartibli bo'lib o'sdilar. Aragizda bo'lgan muhabbatingiz da sof, zinhar bu baxtingizni yo'qoltmag'iz. Alda da sizning hatto qayg'irmisha tik shodlanib qinasaylik. Biz seni big yaratamiz. Ham yer sharında bo'lgan eng ezgi tilaklarni senga yetkiramiz. Turmushda belgili turli hallar bo'la. Kartlar aytgancha savat sabada yo'g'anda shaldir dedilar. Şolay turmushda tegizgina bir kelish bara olmay. Lekin oilamizda nindigina og'irliklar borliqqa kelmasin. Biz kelin ham qo'yin opa-singillar orasida bir qo'yshon anglashilmovlik kelib chiqqani yo'q hali. Bik tatu, Allohga shukr bir oila simon yashaymiz. Bu alg'a tabada shulay bo'lsa edi. Balaoniqlari biz munosabatida to'ridan-to'ri bizdan, bizning nishik aralashudan tura. Shunga ko'ra ularning tug'anlik jibin uzmasga tirishib, dil hurmat bilan bir-birimizga qarayik. Erta bilan uyanganda quyosh yilmayib qaraydi. Alla endi bayramingni o'ziniki deb sanay. Barg'alamda seni siya, boshqacha ul bo'la olmay. Senday motor kishilar dunyoga ko'p tuva olmay. Baxtlaring sening to'lib, toshib chiqsin kasadan. Tamin tiyib, yamin tabib yashasin bor narsadan. 60 yoshlik yubileyni ulli deb sanaylar. O'tgan o'zgan ni bar kunni g'umrlarni barlilar. 60 turli hislar tatib, 60 turli ish ishlab, yashalgan bu vaqtlarda sezilmagansin nishlab. Alda kutgan har bir kuning motor o'ssin jingabiz. Dunyodagi bor eng yoqti tilaklarni beramiz. Birozgina yol etib al, o'tirib shay ishiyik, alda Rabbim bek ko'pali bayramlarga keliyik. Qartliq kunin bizar ishin aniqlar shukr tudi. Bugun yubiley kuningda baxtga iying to'ldi. Qutlu bo'lsin, motor o'ssin, ko'rkam g'umr bayraming. Qabul et ixlos ko'ngildan shu shi'r baylamin. Hurmatli Rakiba Shabanovna, yubileyigiz muborak bo'lsin. Yaqinlaringiz saylagan yerda qabul etib oling'iz. Baxtli bo'ling'iz. Yıldız tuğan, sen kelgende jihanıga, tağını bir yaş qartaydın deyip, aytsalar hiç ışanma. Tuğan gülün, yazmış yazganı bülengin, kütsün şatlı kuvanışlar, artık dursun giregin. Tuğan gülün, yazmış yazganı bülengin, kütsün şatlı kuvanışlar, artık dursun giregin. Yıllar alga şaba, hayırlısı yollasın. Sen biti jirge yaşar için, baxit için tuğansın. Tuğan gülün, yazmış yazganı bülengin, kütsün şatlı kuvanışlar, artık dursun giregin. Tuğan gülün, yazmış yazganı bülengin, kütsün şatlı kuvanışlar, artık dursun giregin.
киләчәге ак булсын, рәхмәт үтәр эштәсе сине һәр вакыт саклап торсын. Туган көнең, язмыш язган бүләгең, көтсен шатлык, куанычлар артып